Assalomu alaykum. Men o'zim uyimni sotuvga qo'ydim. Suv, gaz, svet, internet, hamma narsa bor. Uzluksiz yaxshi ishlaydi, hammasi uzluksiz keladi hammasi. Manzilini tushuntirib o'taman. Toshkent tumaniga qarashli Guliston MFY Sanoat mahallasi. Hop, maktab bor, bog'cha bor atrofida. Sanoat pastroqda. Damaslar yuradi bizda. Sanoat tepa mahalla deyiladi. Sanoat berk ko'cha deyiladi. Mana bu uyim, mana fasad qismi 28-30lar atrofida chiqadi. O'sha anaqa shlaka blokkacha. Mana ko'chalarimiz bu. Hozir uy qismini ham ko'rsataman. Xo'p, mana bu hovlimiz. Hovlimiz общий hujjat bo'yicha 8 sotuv. Yer hisobida sotyapman 10.500 dan. Mana hozir. Xo'p. Mana bu molxona. Mana bu yoqda sim bilan o'ralib olingan. Bu suvdan u yog'i zahvat yerimiz hisoblanadi. Bu ham 6-7 sotukcha chiqib qoladi. Mana. Hujjat bo'yicha mana shu ariq. Ariqdan bu yog'i hammasi 8 sotuv bo'ladi. Mana. Hop, bu yoqda ikkita uy bor. Bu yoqda bitta oshxona va hammom tualet. Общий 8 sotuv. Срочно sotiladi. Toza havo, bahovali joylar. Mevalar daraxtlarimiz ham bor, hammasi. Tinch, mahalla juda yaxshi. Qo'ni-qo'shnilar ham bor. Men o'zim uyimni sotuvga qo'ydim. Suv, gaz, svet, internet, hamma narsa bor. Uzluksiz yaxshi ishlaydi hammasi. Bu yoqda ikkita uy bor. Bu yoqda bitta oshxona va hammom tualet. Yer hisobida sotyapman 10.500 dan. Общий 8 sotuv. Срочно sotiladi. Mana bu yoqda sim bilan o'ralib olingan. Bu suvdan u yog'i zahvat yerimiz hisoblanadi. Bu ham 6-7 sotukcha chiqib qoladi. Mana. Hujjat bo'yicha mana shu ariq. Ariqdan bu yog'i hammasi 8 sotuv bo'ladi. Toza havo, bahovali joylar. Mevalar daraxtlarimiz ham bor, hammasi.